islomning rivojlanishligini agar qattiq so'z bo'lsa ham shuni aytamanki, biz musulmonlar birodarlar o'zimiz to'sqinchilik qilyapmiz desek xato bo'lmaydi birodarlar. Biz haqiqiy islomni e'lon qila olmayapmiz. Biz odamlarga malomatlardan qo'rqib haq islomni e'lon qila olmayapmiz. Hatto o'zimizning mahallalarimizda ham e'lon qila olmayapmiz. Nima uchun biz islomimizda xijolat bo'ladigan narsa bormi birodarlar? Yana takrorlab aytaman, dinga qarshilik dinni sindira olmaydi. Buni agar musulmonlar bilmasa, musulmonlarning dushmanlari yaxshi bilishadi birodarlar. Shuning uchun islomga qattiq qarshilik qilmaslikni tavsiya qiladi din dushmanlari. Nimaga? Agar qattiq qarshilik qiladigan bo'lsa, islom rivojlanib ketadi deydi. Shuning uchun bularning masjidlarini ochib beraylik. Bularni vaqtincha oddiy narsalariga ruxsat beraylik. Haqiqiy islomni e'lon qilmaydigan kishilarni shu yerga o'rnatib qo'yaylik, islom o'zi rivojlanmay qolaveradi deyishadi. Rasmiy o'rinlar hammasi bizi jami madrasa masjidiga dushmanlik qilishlikdan boshqa narsa emas. Lekin bizim masjidimizdagi musulmonlarni ularga ma'qul qilayotgan narsa nima birodarlar? Buni bir fikrlashimiz kerak. Ba'zi bir amallarni haq ekanligini bayon qilinib, shunga bo'layotgan amaldan boshqa narsa emas. Demak, haq insonni shunchalik bir dunyoni o'zida ham oliy qiladi. Kishilarga ma'lum bo'lsa kerak, ilgari hozirgi eski bir hukumat bo'lgan hukumatning poytaxtida butun din bilan kurashib kelgan hukumatning poytaxtida Alloh subhanahu va taoloning madadi bilan 20 ta mamlakatlardan ulamolar va ularning boshqa vakillari va shu butun jumhuriyatlardan musulmonlarning olim vakillari ishtirok etgan Saudiya Arabistonidagi Jami'atul Imom Muhammad ibn Saud jami'asidagi bilan Islom markazi o'rtasida uchrashuv, shu yerdagi multaqoda ishtirok etishlikni Alloh subhanahu va taolo nasib qildi. Mana bu joyda butun dunyodagi musulmonlar tarafidan bizi O'rta Osiyodagi musulmonlarga, xususan bizning jami' madrasa masjididagi musulmonlarga hammalariga salomlarini yo'llashgan bo'ldi. Bu Andijon jami' madrasa masjidining ga alohida bir salomni yo'llab aytilinishligi sizlarga bir mujomala, bir murosa uchun aytib qo'yilayotgan so'z emas birodarlar. Andijon jami' madrasa masjididagi holatlarini hamma dunyodagi musulmonlar, agarchi bu yerda xatolarimiz ko'p bo'lsa ham, hozirgi vaqtdagi qo'llardan kelgancha islomning haqiqiysini hayotiga tatbiq qilayotgan masjid deb tan olganliklarini o'z so'zlari bilan menga ifodalashdilar birodarlar. Alloh subhanahu va taoloning bir qudratini, shu yerda bir doim bir Allohning qudrati hammamizga ma'lum bo'lsa ham, butun dinni yo'qotishlik uchun markaz bo'lib turgan joyda islomni qanday qilsak rivojlantiramiz ekan degan haqdagi o'tayotgan bahslarni ko'rib, Allohning qudratini bir namoyon bo'lib turganligini guvohi bo'lib turdim birodarlar. Shu multaqo munosabati bilan shu yerdagi bahslarni eshitishlik ta'siri ostida Alloh subhanahu va taoloning marhamati bilan shu tarafdan ham bizga ham bir boshqa atrof ulamolarining qatorida bizga ham bir bahs topshirildi. Shu bahsni o'qib shu yerda o'qigan bo'ldik. Shu yerdagi o'tgan musulmonlarning
qizg'in bir o'tgan suhbatini ta'siri ostida ikkita g'ayri din bo'lgan odamning islomni qabul qilib e'lon qilishdi. Undan tashqari men shu yerdagi Saudiya Arabistonidagi Muhammad ibn Saud Imom Muhammad ibn Saud nomidagi jami'aning mudirlari ustoz Shayx Abdul Aziz Turki bu kishini qanchalik bir tadbirlik, qanchalik bir katta olimlardan ekanligi, juda ham bir makorimi axloq ekanligini men shu yerda bir guvohi bo'ldimki, bu kishi shu viloyatda shu multaqo uchrashuvni o'tkazishlikka u kishini Alloh muyassar qildi. Kelajakda bu multaqo musulmonlarning, yer yuzidagi musulmonlarning uchrashuvlari davom etishligini hammalari duo qilishdilar va bu multaqoni davom etishligiga hammalari qo'shilib gapirishligidan tashqari birodarlar, shu yerdagi Tatariston, Abxaziya, boshqa biz bilmagan Sibiriya shu tarafdagi musulmonlarning hammalari bir jo'shqin bo'lib gapirib, bu islomni nima uchun biz islom bunday haq bo'lgandan keyin butun dunyoga biz islomimizni e'lon qilmaymiz? Bizi islomimizda nima xijolat bo'ladigan narsamiz bor? Nima uchun tortinamiz hozirgi vaqtda deb shularni kuyukib gapirganliklarini guvohi bo'ldim birodarlar. Shundan bizga ma'lum bo'ladiki, islomning rivojlanishligini agar qattiq so'z bo'lsa ham shuni aytamanki, biz musulmonlar birodarlar o'zimiz to'sqinchilik qilyapmiz desek xato bo'lmaydi birodarlar. Biz haqiqiy islomni e'lon qila olmayapmiz. Biz odamlarga malomatlardan qo'rqib haq islomni e'lon qila olmayapmiz. Hatto o'zimizning mahallalarimizda ham e'lon qila olmayapmiz. Nima uchun biz islomimizda xijolat bo'ladigan narsa bormi birodarlar? Ana bu narsa bizni islomni haq ekanligini bildira olmayotgan narsa ekanligi, u yerda boshqa odamlarda bir xato yo'qligini, boshqa dinda yo'q odamlar, balki g'arazgo'y odamlarni, dinni bilib turib kurashayotgan odamlarni istisno qilganimizda ko'proq ayb birodarlar haq islomni bekitishlikdadir birodarlar. Islomni qarshilik yengolmaydi birodarlar. Yer yuzi hammasi qarshi bo'lsa bir dona musulmonga yengolmaydi. Buni tarix ham isbotlaydi. Biz o tarixdan tashqari Alloh subhanahu va taolo bizni dinimizni mag'lub bo'lishlik uchun jo'natgan emas. Astaidu billah huvallazi arsala rasulahu bil huda va dinil haqqi li yuzhirahu ala ad-din kulli. Hamma dinga oliy qilishlik uchun jo'natgan. Lekin bu din qachon oliy bo'ladi? Musulmon shaxsda gavdalanganda oliy bo'ladi. Agar bir musulmon shaxslarda, musulmon jamoalarda tirik gavdalangan shu vaqtdagina Alloh subhanahu va taolo bu dinni oliy qiladi. O'zini oliy yo'lidan, o'zining pok yo'lidan tortinib, xijolat bo'lib, bu dinning nasihatlarini o'ziga tatbiq qila olmayotgan musulmonlar bilan din rivojlanmaydi. Yana takrorlab aytaman, dinga qarshilik dinni sindira olmaydi. Buni agar musulmonlar bilmasa, musulmonlarning dushmanlari yaxshi bilishadi birodarlar. Shuning uchun islomga qattiq qarshilik qilmaslikni tavsiya qiladi din dushmanlari. Nimaga? Agar qattiq qarshilik qiladigan bo'lsa, islom rivojlanib ketadi deydi. Shuning uchun bularning masjidlarini ochib beraylik. Bularni vaqtincha oddiy narsalariga ruxsat beraylik. Haqiqiy islomni e'lon qilmaydigan kishilarni shu yerga o'rnatib qo'yaylik, islom o'zi rivojlanmay qolaveradi deyishadi. Shuning uchun birodarlar, takrorlab aytaman, dinni dinga qarshilik qilgan odamlar yo'qota olmaydi. Qur'oni Karimni yondirib, Qur'oni Karimni uydan chiqqanlarni qatl qilib, Qur'oni Karimni butun yer yuzidan yo'qotaman degan dushmanlar hisobsiz bo'ldi. Alloh subhanahu va taolo o'zi kafil bo'ldi bu dinni saqlashlikka. Inna nahnu nazzalna zikra va inna lahu lahafizun. Shuning uchun dinni saqlash
Agar mabodo musulmonlarning xohishi bo'ladigan bo'lsa, musulmonlar shu islomni o'zlarida gavdalantirishlari kerak. Hatto bu yerda hech buni aytmasdan o'tmaslik kerak. Yugoslaviyadagi musulmonlarning vakillari qatnashdi. Bu yerdagi bir olim yigitlardan bittasi turib gapirdi. U yerdagi gap hammani yig'latdi birodarlar. Yugoslaviya deganda bu yerda turgan musulmonlar islom olami borligini bilishmaydi birodarlar. Lekin ularning islomi shundayki, ularning o'qiyotgan Qur'onlari shunaqa tajvidga muvofiqki, arab olami ham hayron qoladigan. Ularning arab tillarini bilishligi arablar birodarlarimizdan ham yaxshi gapirishadi. Ular islomni shunga muhabbatlari shunday jo'sh urib turibdi. Bo'lib ham u kishining gaplaridan bir namuna shu bo'ldiki, birodarlar, ilgari Yugoslaviyadagi hozirgi vayron qilinayotgan shaharlar islom shahari edi, din shahari edi. U yerlar go'zallik shahari edi. Endi u yerlar qon shahari bo'ldi. U yerlar xarob shahari bo'ldi. Ayblari la ilaha illalloh degan ayb bilan ularni qatl qilyapti bu salibiylar deb shu narsani e'lon qildilar. Oxirgi multaqoni tugatilanishligi ham bir yugoslaviyalik birodarimizning tilovati bilan tamom bo'ldi. Birodarlar, bu tilovatni hech qaysi bir joyda men eshitgan emasman, shunday yaxshi tilovat qilib berdilar. Biz ularga hech qanday biz yordam bera olmayapmiz. Alloh subhanahu va taolo din islomni barqaror qilsin ashirda. Shu din islomga qarshi bo'layotganlarni islomning haq ekanligini tushuntirsin. Bildirsin. Agar bilishlikni xohlamasa Alloh o'zi kifoya qilsin. Biz duo qilishlikdan boshqa qo'limizdan bir narsa kelmaydi ekan birodarlar. Faqat hozir bu yerdagi uchrashuvni shu diyorda bo'lib, bizning diyorimizdagi peshvolarning mahrum bo'lib turganligiga ko'p yig'ladim birodarlar. U yerda shunchalik din yo'q bo'lgan joyda musulmonlar islomning g'amini qilib tursa-yu, musulmonlar bilan masjidlar to'lib turgan joyda ular shu uchrashuvni o'tkazish olmasalar, Alloh subhanahu va taolo islomga yordam berayotganlarga yordam bersin. Alloh subhanahu va taolo islomni yo'lini to'sayotganlarni yo'lini to'sib qo'ysin va o'zlarini halok qilsin Alloh taolo. Bu multaqodagi taassurotlar juda ko'p bir taassurotlarni o'z ichiga oladi. Uydagi hammasidan ham ko'p ulamolarning bir ajib bir bahslari, katta olimlarni Alloh subhanahu va taolo hammalarni ham kelgan birodarlarni ularga ham qo'limizdan kelgancha bizi ahvollarimizni qisman bir bayon qilgan bo'ldik. Ular bu yerga kelganlari yana kelishga ko'proq tashna bo'lib qolganligini, kelmaganlari ham kelganlardan eshitib, nihoyatda bu diyorlarga kelib, xususan bizi masjidimizdagi musulmonlar bilan bu yerdagi ahvollarning qo'llardan kelgancha islomga muvofiq qilayotganligini yana ko'rishib, juda bir xursand bo'lganliklarini eshitib, bir ishtiyoqdaliklarini bildirishdilar. Shuni men eslatib qo'ymoqchimanki, bu yerdagi musulmon birodarlarga, birodarlar, shu minbardan turilib, mabodo islomga zid gap gapirilsa, qabul qilmanglar mendan. Agar mabodo islomga muvofiq bir gap bo'ladigan bo'lsa, buni biz ko'rmagan edik-ku deb buni qabul qilmay qo'yishlikdan ehtiyot bo'linglar. Chunki haqiqiy islomning bayon qilinishligi bizda hali biz bayon qilganimiz yo'q birodarlar. Biz hali o'zimizni jami madrasa masjidimizda haqiqiy bir islomni biz shakllolganimiz yo'q. Biz bid'atlardan tashqariga chiqib ketolganimiz yo'q hali. Lekin shu bir ozgina bir qo'limizdan
kelgancha niyatimizga muvofiq ba'zi bir amallarni tuzatib olganligimizga bo'lgan quvonchni ulardan ko'rib bir taajjublandim birodarlar. Shuning uchun haq islomni mabodo bir bayon qilinsa, buni biz haq nimaligini bilmoqchimiz, shuni qilmoqchimiz biz. Maqsadimiz buni bilishlarga emas, qilmoqchimiz shuni degan narsa hammamizni dilimizda bo'lsin. Bizning masjidimizdan katta masjidlar ko'p birodarlar. Bizning musulmon jamoalarimizdan boshqa jamoalar ko'p. Qo'llarida huquq bo'lgan musulmonlar juda ko'p. Bizda hech narsa yo'q edi birodarlar. Hozir ham hech narsa yo'q. Rasmiy o'rinlar hammasi bizning jome madrasa masjidiga dushmanlik qilishlikdan boshqa narsa emas. Lekin bizning masjidimizdagi musulmonlarni ularga ma'qul qilayotgan narsa nima birodarlar? Buni bir fikrlashimiz kerak. Ba'zi bir amallarni haq ekanligini bayon qilinib, shunga bo'layotgan amaldan boshqa narsa emas. Demak, haq insonni shunchalik bir dunyoni o'zida ham oliy qiladi. Bu narsani yaxshi anglab olishimiz kerak.